So'rashmoqda. Payg'ambarimizning tavalludlarini nishonlashning hukmi nima? Payg'ambarimiz sallallohu alayhi va sallamning mavlidini nishonlash, payg'ambarimizni sharaflash aslida juda ham yaxshi ish. Nabiy sallallohu alayhi va sallamni sharaflash yaxshi ish. Lekin bir savol paydo bo'ladi. Buni qachon qilish kerak? Musulmon inson payg'ambarni har kuni sharaflash kerak. Bu masalan onalar kuniga o'xshaydi. 21 martmi yoki 8 martmi? 8 mart, to'g'rimi? Ha, mart oyining 8 sanasida. Lekin biz musulmonlarda unday emas. Har bir kun onalarning kuni bo'lishi kerak. Har kuni ona uchun bayram bo'lishi kerak. Xuddi shunday har birimiz payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamni ham har kuni sharaflashimiz kerak. Biz uni eslashimiz uchun uning sunnatini o'rganishimiz uchun, odamlarga uni tanitishimiz uchun muayyan bir kun ajratmaymiz. Balki buning aksi, har bir musulmon har kuni payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamni eslash kerak. Har kuni u zotning siyratini o'rganish kerak, boshqalarga o'rgatish kerak, boshqalarni uning sunnatiga ergashishga chaqirish kerak. Biz payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamni eslash uchun bir muayyan kun belgilab olmaymiz. Bu birinchidan. Ikkinchidan esa bizda qoida bor. Agar bu ishda yaxshilik bo'lganda edi, bu ishda bizdan o'zib ketishgan bo'lar edi. Ya'ni bizning payg'ambarimizga bo'lgan muhabbatimiz sahobalarnikidan ko'p emas va bizning u zotga muhabbatimiz tobiinlardan ham ko'p emas va bizning u zotga muhabbatimiz to'rt mazhab boshlaridan ham ko'p emas. Ular bu kunni nishonlaganlari hech qachon kelmagan. Na sahobalardan, na tobiinlardan, na taba tobiinlardan, na to'rt imomdan, Imom Abu Hanifadan kelmagan, na Imom Molikdan, na Imom Shofiydan, na Imom Ahmaddan, na Sufyon as-Savriydan, na Imom Zuhriydan, na Imom Buxoriydan, na Imom Muslimdan, na Urvadan, na Sufyon as-Savriydan, na Avzoiydan. Ulardan buni qilganlari kelmagan. Axir ular bizga o'rnaklar-ku. Ibn Hajardan ham kelmagan, Imom Zahabiydan, Ibn Kasirdan ham, Ibn Muborakdan ham, Imom Abdulbardan ham, Xotib Bag'dodiydan ham kelmagan. Kim qoldi o'zi? Kim bizning salaf solihlarimizdan, payg'ambarimizning tavalludlarini nishonlagani kelgan? Axir ular bizga o'rnak bo'lishadi. Ulardan bunga hech narsa kelmagan. Undan keyin esa biz payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam bizga risolatni komil qilib yetkazganiga iymon keltiramiz. Alloh subhanahu va taolo aytadi: "Bugun men sizning diningizni mukammal qilib berdim. Sizga ne'matimni batamom qildim va sizga islomni din deb rozi bo'ldim." Va payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam dedilar: "Men sizga sizni Allohga va jannatiga yaqinlashtiradigan hech narsa qoldirmadimki, illo sizga hammasini buyurib ketdim. Va sizga sizni Allohdan va do'zoxdan uzoqlashtiradigan hech narsa qoldirmadimki, illo sizga uni taqiqladim." Payg'ambarimiz sallallohu alayhi va sallam bizga uning tug'ilgan kunini nishonlashni buyurmaganlar. Shuning uchun fiqh kitoblarida ham payg'ambarning tavallud kunini nishonlash degan boblar yo'q. Hech qachon. Va bundan tashqari, ko'pchilik bilmaydiki, payg'ambarimizning siyrat kitoblarida u zotning aniq qaysi kunda tug'ilganlari haqida aniq ma'lumot yo'q. Qachon tug'ilganlari ma'lum emas. Ha, ko'pchilik fil yilda, Robbil avval oyining 12 sanasida tug'ilganlar deyishadi. Lekin bu aniq ma'lumot emas. 18 Robbil avvalda tug'ilgan degan ulamolar bor, Ramazon oyida tug'ilgan deganlar bor, Shabon oyida tug'ilganlar deganlar bor. Ya'ni aniq ma'lumot yo'q, chunki u zot tavallud topganlarda hali payg'ambar bo'lmaganlar. Odamlar unga payg'ambarga e'tibor berganlardek e'tibor berishmagan. Albatta, agar odamlar uni payg'ambar bo'lishini bilishganda edi, e'tibor qaratishgan bo'lar edi. Odamlar uni payg'ambar ekanligini uning tavalludidan 40 yildan so'nggina bilishdi. Keyin esa unga e'tibor qaratib, har bir harakatini kuzatishni boshlashdi. U zotga Allohning salomi va salovatlari bo'lsin. Agar har qanday siyrat kitoblarini ochsangiz, unda Madina davri qanchalik ko'p o'rin egallaganini ko'rasiz. Chunki Makka davri haqida uncha ko'p ma'lumotlar kelmagan. Va eng oxirgisi va eng qo'rqinchlisi esa siyrat ahlining ijmosiga ko'ra payg'ambarimiz sollallohu alayhi va sallam aynan 12 Robbil avvalda vafot etganlar. Ijmoga ko'ra Robbil avvalning 12 sanasida vafot topganlar. Shunda biz payg'ambarimizning tug'ilgan kunlarini emas, balki vafot etgan kunlarni nishonlaganday bo'lyapmiz. Xuddiki biz uning vafotini nishonlayapmiz. Alloh asrasin. Chunki hamma u zot 12 Robbil avvalda vafot etganlarga ittifoq qilishgan. Lekin u zotning qaysi kunda tug'ilganlari haqida aniq ma'lumotlar mavjud emas. Va shubha yo'qki,
bu ishni tark qilishlik asl bo'ladi. يا بلسما يطوي جروحي.